Damas rusumini oilasine tegishli bo'lgan barcha avtomobillar hammasi tayyor bizada. Bu avtomobillarni olish tartibi ham zo'r yo'lga qo'yildi. Dehqonchilikdan unum baraka. Iloyim. Ina bug'doy sezon bo'lib turibdi, hozir bug'doy olib turibdilar. Shu xirmonlarni to'lib tashlaversin bug'doydan. Buni oldindan 50%ini to'laysiz. Hava. Qolgan 50sini 22 oyga bo'lib maydalab berasiz. 22 oya. Havo 0%dan. Bu Tracker avtomobilini endi обвесовка sini o'zgartirgan varianti, ya'ni Lexus qo'yilgan bunga. 3 yil bo'lsa 13,5%dan, 4 yil bo'lsa 16%dan, 5 yil bo'lsa 17,5%dan. Agar yo'q, bunchadan pulim yo'q mani. 12 tadan bor bu narsa. 1,5 million cashback. 1,5 millionni sanab qaytib beramiz qo'lına. Veda ko'rganda jo'ra bozor nechik bo'ldi, baholar nechik bo'lib turibdi bozorda. Bir mashina olacak edim arzonlasa deb yurgan yurtdoshlarimiz uchun yine GM tomonidan ajoyib yangilik. Assalomu alaykum asl boya obunachilar. Hammangiz sog' salomatmisiz? 10 iyun bize bugun Xorazm Avtotex xizmat avtosaloniga keldik. Ko'pchilikni xabari bor. Ayna bu ko'rib turgan Damaslaringizda рассрочка ochildi. Undan tashqari oz foizli kreditlarni ham ochibdilar. Bularni esa ichana giramizdan hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib o'tamiz va danishib chiqamiz. Telefon nomerlarini ekraningizda qo'yamiz. Shu ekraningizda telefon nomerlari bemalol aloqa chiqaverasizlar. Unda boshlaymiz videolarni. Hamma vaqtida videolarga like, kanalga obuna bo'lib, kommentariydan o'zlaringizni chiroyli fikr mulohazalaringizni qoldiraverasizlar. Xudo xohlasa, endi bundan buyanasini shu Avtotex xizmatdan, Xorazm Avtotex xizmatdan sizlarga tez-tez yangiliklarni uzatib borishga harakat qilamiz. Ko'rib boraverasizlar unda o'rtoqlar. Xudo xohlasa yana yangiliklarni Umurbek amma ishtaveramiz. Umurbek aka, armanglar. Hey, bor bo'ling, yaxshimisiz, salomat yuribmisiz? Shukur, rahmat. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, Xorazm Avtotex xizmat obunachilari, ya'ni Aslboy kanalining ham ashaddiy obunachilari, muxlislari. Yine bugun biza Furqat og'amiz bilan shu sizlardan yangilik bormi, yangiliklar bor deb so'rab kelib ekan, qo'limizdan kelgancha sizlarga tushuntirib o'tamiz. Birinchi yana 12 dan boshlasak. Men boshda adresini aytib bering sizlar, adresini to'liq. Ayting shuni. Biz ko'p odam oldinda aytmaysizlar deb Instagramda yozadilar, ha, kommentariyada yozadilar. Bizning manzilimiz Urganch shahar, Sanoatchilar ko'chasi, 24-uy. Oddiy qilib xalq tilida tushuntiradigan bo'lsak, xalq tilida, ya'ni ОблГАИ ni ko'pirdan tushib kelasizlar, мост dan chap qo'lda joylashgan. Xivadan kelishingizda oldingi телецентр ni qurgundan Taxta bozorga kirib kelasizlar. Taxta bozordan o'tgandan keyin o'ng qo'lda joylashgan bo'ladi. Mayli. Bizning telefonlarimiz 95lik 606 66 55. Telefon nomerlar ekraningizda o'rtoqlar. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Ha. Yangilikni zo'ri xudo xohlasa videoni o'tirmang, laykni bosib ko'raversizlar. Berasizlar. Asa, qani tanishtirib o'tsangiz bu yangiliklarimiz bor deysiz bunda. Bizlar 12 avtomobilimiz, bu avtomobilimiz bahosi Premier varianti bu 206 million 640 ming so'm naqd pula. Yoki bankdan kredit chiqarsam bo'ladi. Tava? Bu avtomobilimizda qo'shimcha ravishda gaz ballon qo'yilgan. Bu заводской gaz. Заводской mi? Заводской gaz qo'yilgan. Eng oxirgi итальянский оборудование, ya'ni Land Rover qo'yilgan. Avtomobilimizni shu gazi bilan birga shu bahoga beramiz. Ha, gazi bilan birgalikda. Ha, gazi mut. Gazi mut. Ha. Yana esa yangilik. Mut gaz. 206 million dedik. 206 million 640 ming so'm. 206 million 640 ming so'm. Endi bu рассрочка da bormi bu? Рассрочка berib bo'lmaydi buni lekin. Buni berib bo'lmaydi. Berib bo'lmaydi, yo'q. Рассрочка Faqat qaysilari? Naqd yoki bo'lmasa bank krediti orqali chiqaramiz. Рассрочка qaysilari bor? Рассрочка buni gaz ballonsiz xili bor. Uni bahosi 220 221 dan beriladi, рассрочка berilsa, o'z bahosidan beriladi. Ha, o'z bahosini. Ama скидка bahodan berilmaydi. Ya'ni uni 221 ni 50 foizini to'laydi, 110 million, qolgan 110 ni 2,5 yilga asta bo'lib maydalab beradilar. Endi naqd olaman desa, скидка bilan olib Naqd ketadi. olmasa скидка bilan oladi. Mayli. Bu 12 avtomobilni Redline pozitsiyasi скидка dagi bahosi 215 million. Agar рассрочка olsa, o'zini naqd bahosi 230 million. Рассрочка 230 million. Oldindan 115 ni to'laydi, qolgan 115 ni asta bo'lib maydalab beradi 2,5 yilga. 2,5 yil. Tamam. Bu Tracker avtomobilini endi обвесовка sini o'zgartirgan varianti, ya'ni Lexus qo'yilgan bunga. Lexus морда qo'yilgan. Bu avtomobilimizni bahosi 252 million. 252 million. Ya'ni скидка dagi bahosi. Xohlasangiz bank kredit chiqarasiz, xohlasangiz рассрочка olsa bo'ladi. Рассрочка lekin 272 milliondan beriladi. O'zini bahosi shunday, chunki 272 million. Oldindan 136 to'lanadi, qolgani 136 0 foizdan 2,5 yil asta bo'lib maydalab beradilar. Endi bu men hozir arroqdan ko'rib Lexus ham kiribmilar bu yerga deb o'yladim o'zi. Ama bu yerdan biri boradi. U. Elde обесовка si RS qo'yiladi. Ruxsat kuni. Buni mashinam kirgizgani, xudo xohlasa buni sotamiz nasib bo'lsa. Zo'r chiqibdi lekin bang. Yarashibmi? Dum yarashibdi. Haqiqat. Bir boshqacha bo'libdi. Молодец. Boshqa mashinalarga o'xshaydi. To'g'ri. Bu avtomobillarimiz agar oladigan bo'lsalar yurtdoshlarimiz, xohlasa shuni aytib beramiz. Ava. Shuni qo'yib beramiz. Yo'q, menga bu narsa kerakmi, oddiy o'zim holimda beraver desa, 1,5 million qo'yib cashback qaytib beraman. Ha, yine meni ko'pak oldi gamayanim sho'rinda ish berdi, cashback yodimdan chiqibdi meni. Hop, 1,5 million cashback qaytib beraman. 12 tadan bu narsa. 1,5 million cashback. 1,5 millionni sanab qaytib beramiz qo'limdan. Shuni ichida. Agar bu bilan olaman desa 1,5 million berilmaydi. Ha, bu bilan olaman desa berilmaydi. Berilmaydi, ava. Ina meningda o'zini minib ketadigan bo'lsa 1,5 million cashbacki bor. Ava. Mayli. Bu qaysi varianti? Bu ikkinchi pozitsiyasi bu. Ya'ni LTZ plus degani bu. Tamam. Buni oldindan 50% to'layman desangiz 244 milliondan beriladi bu. Davlat bahasi shunday buni. 244. Ava 122 beriladi, 122si qarz bo'ladi. Ya'ni 50% to'lab 50% 0% dan рассрочка bo'ladi. Mayli. Agar naqd olsangiz 229. Naqdda. Ava yoki bankdan kredit chiqarsangiz ham 229. Рассрочка bo'lgan vaqtida 1,5 million cashback qaytib berilmaydi. Uni ham aytib o'tayin. Ha, рассрочка da berilmaydi. Yo'q, berilmaydi. Bu Hozir birinchi endi обесовка o'zgargan variantni o'zgarmagan xila bu. Ha, o'zi. O'zi чистый. Обычный varianti shu. Yana bu yerni o'zida Asaka bank o'tiribdi, sug'urta o'tiribdi. Turan bankimiz o'zi avvaldan bilasizlar, Turan bankimiz bor. Nomer ham shu yerda berib turibmiz. Техпаспорт, техосмотр ham shu yerda, gaz ballon испытания si, avtomobillarni texnik ko'rikdan o'tkazish, hamma faoliyat shu yerda qo'yildi yo'la. Hammasi bor shu yerda. Hammasi bor. Запчасть kerakmi sizlarga, xudo xohlasa chiqaverasizlar, Chiqaverasizlar. Kelaverasizlar ya bo'lmasa запчасть Запчасть zo'rlar ham shu yerda. Hammasi Haqiqatdan. Originali. Original haqiqiy. Va nasidan nima deydi? Bir shurpundan motorigacha xudo xohlasa Zavodniki emas. Zavodniki. Keyingi videolarda ko'rsatib o'tamiz nasib bo'lsa. Ava. Keyin Captiva'da ne gap so'z bo'lib turibdi? Uni Damas tashlab o'tib ketdingiz. Ha? Damas tashlab o'tib ketdingiz. Damasni oxirga qo'yib turibmiz da, Damasda Sakrab o'tib ketdingiz. Damasdan yanaganda yuring esa boramiz yandan. Captiva avtomobilimiz ikki xil varianti bor. Ava. Ya'ni bu ikkinchi pozitsiyasi 304 million, eng lyuksi 334 million. Birinchi pozitsiya ham bor, lekin hozir shartnomasi kelmay turibdi uni. Birinchisini, ha? Ava, 283 million so'm edi. Bularni o'zi hammasini motori bir xil bo'ladimi yo Motori motorida bir farqi xil. Bormi? Motor ходовой bir xil. Ha, bir Motor xil. Ходовой bir xil. Bir xil, ha? Ava. Расход necha bo'ladi? Расход 11 litr. 11 litr. Ava. Tamam. 11.9 deb qo'yibdi, endi uni aytib qo'yibdi, shahar ichida deb qo'yibdi. Shahar ichi. Ava, lekin дальний reysa bo'lsak ozroq edi-da. Endi nima deydi? Eng ro'zg'orbop mashinamiz bizani Damas bo'ladi. Damas. Baribir nechasi ham. To'g'ri emasmi? Damas mashinalarning xoni bu. Bir xo'jalikdan bir xo'jalikni gulatadigan narsa-da bu. Qani endi buni ichini ko'rali. Damasni Ichini ko'ring, ko'rali. ko'ring. Damasni Yine ko'ring. 25 mashina. Легендарный Damas bu. Легендарный. Hammani xo'jaligida boy hisobi bu mashina. Non Xizmat topar. Qilmagan odam yo'q buni. To'g'rimi? Non topar axir bu Umrbek aka. Hammaga xizmat qiladi bu. Fermer ham, chorvachi ham, Boshqacha narsa. Dehqon ham, hammaga xizmat etaveradi bu. Bog'bon ham, Oilaviy mashina. Oilaviy mashina. Xohlasangiz minib ketaverasiz ham, uzoq yo'lga ham. Jon qaytib duzib qo'ysangiz, bundan bir havosi etib, kayf etib deysiz buni. Haqiqatdan, haqiqatdan. Keyin necha bo'ldi endi bularda? Ay? Necha bo'ldi bularda? Bu рассрочка ochildi deb turibsiz. Bularning Qarasang Instagramda. Damas avtomobilining bahosi 96 million 932 ming so'm. Bizada hozirgi kunda tayyor. Damas, Labo, Damas One, Damas Kombi, Damas rusumini oilasiga tegishli bo'lgan barcha avtomobillar hammasi tayyor bizada. Bu avtomobillarni olish tartibi ham zo'r yo'lga qo'yildi. Eshitib yurgansizda. Eshitib turibman, shunga ichim qizib keldim da men nega gap so'z. Instagramda bomba bomba deb portlatib berdik-ku. Ava. Inan klientlarni ko'ring, faqat Damas uchun turibdi bu. Buni oldindan 50%ini to'laysiz, qolgan 50sini 22 oyga bo'lib bo'lib maydalayverasiz. 22 oya. Ava, 0%dan. Endi shundan buni necha so'm to'laymiz? 48 48 million to'laysiz. 48 to'laymiz. Ava, oylik to'lovi 2 million 203 ming so'mdan chiqadi. Qo'ying ay. 2 million 200 dan ava, asta maydalayverasiz. 2 yilda to'laymiz shuni. Endi 2 yil 22 oy. hisobidan 2 2 yil yil hisob hisobi 22 oy. 22 oy. Salkam 2 yil. Undan tashqari ham agar meni 50% pulim yo'q deydigan bo'lsa, oldindan 20%ini to'lab ham olish mumkin. Yine Yana sizga hozir shartlarni tushuntirib o'taman bir qator. 20 million ham ilmaydi shundan. 19 300. 19 300. Hava. Misol uchun, shuni sizga beraman, ekranga qo'yib berasiz keyin. 50%ini to'lasa, 22 oyga 0%dan. 2 yil bo'ladigan bo'lsa, 2%dan beramiz. Oho. 3 yil olsa, 9%dan beramiz. 4 yil olsa, 12%dan beramiz. 5 yil olaman desa, 15%dan beramiz. 15 foizdan. Agar 40%ini to'lab olaman desa, man 50% pulim yo'q, 40% yetarli deb pulim desa, 2 yil 5,5%dan. Tamam. 3 yil 11%dan. 4 yil 14,5%dan. 5 yil. 5 yil 16,5%dan. Agar 40% pulim bilmaydi, man 30% to'layman desa, bunga ham imkoniyatimiz bor. Tamam. 2 yil bo'lsa, 8,5%dan, 3 yil bo'lsa, 13,5%dan, 4 yil bo'lsa, 16%dan, 5 yil bo'lsa, 17,5%dan. Xo'p. Agar yo'q, unchalar pulim yo'q mani. Bir ara boshi bir 20 million pulim bor. Bir molni sotib kelaman deydigan bo'lsalar, 20 foiz. Yo'q, 20% to'laydi. Ya'ni 20% to'lasa, 2 yil 11%dan beramiz. 3 yil bo'lsa, 15,5%dan. 4 yil bo'lsa, 17,5%dan, 5 yil bo'lsa, 19%dan mashinani olib ketaveradilar. Kredit. Bu bizani Kapital Bank bilan hamkorlikda qilib turgan aksiyamiz bu. O'zi Qurbon hayiti munosabati bilan chiqdi. Xudo xohlasa, qachongacha davom etishini hali bilmaymiz, lekin odam ko'p olib turibdilar. Hozircha davom etib turibdi, Xudo xohlasa. Kreditga ham zo'r olibdi. Dum oz foizda-da. Odamlar hammani imkoniyati boricha olaverasiz. Shunga imkoniyat yaratdilar. Zo'r olibdi lekin. Damasimiz kelib turibdi. Oqshom odam ko'p keldi, yetishmay qoldi. Hozir yana 100 dona Damas oldirdik. Damasdi. Iznaya 80 tayyor turibdi hozir. Yo'lga chiqib kerak bo'lib tayyor turibdi. Ular kelib turibdi, qarasang. Tamam. O'sha odamlar oqshom olib ketganlar, bugun olib turibdi yana. Qarang endi, bu рассрочка faqat Damas ham yo Labolarni ham shunday deb olib chiqib ketaveramiz. Laboga yo'q. Labo? Damas, Damas One, Damas Kombiga. Ha. 3 variantida bor. Laboga unday sharoit yo'q hozircha. Laboga lekin 50 30% to'lasangiz, Asaka bankdan chiqarib beramiz kreditni. 31 million 650 ming so'm bilan chiqadi. Tamam. Oylik to'lovi 2 million 600 dan to'layveradilar. 2 million 600. Ava, 2 million 620 3 yil ham u? 3 yil ava. 3 yil, ha? Ava. Labomiz ham tayyor lekin. Labolar ham tayyor. Shunda yangilikni zo'ri bo'libdi. Nalarini O'zingiz ham olasangiz keldi bir Damas, hang. Dum. Oxirisi nima deydi? Yarısini oldindan to'lasang, yarısini 2 yilga Aslan medal beradi. medalab 2 million 200 dedingizmi? Ava, 2 million 200 dan. 2 million 200 ming so'mdan. Ava. Ay, kuni 100 ming so'mdan ham tushmaydi. 100 mingdan ham tushmaydi. 100 mingdan ham 100 mingdan 70 ming so'mdan tushar ekan bir kuni. Tushib boradi ava. Ey, uni yo'lda borib kelib ham topasiz-da uni. Biz talabaga kirsangiz ham 70 ming so'm yetmaydi. Ava. Bir aytamanku, azonda ishga chiqib odam olib ketsangiz, kechda yana qaytishini odam olib ketsangiz, shu ham topadi. Shu ham Deyjakman. topadi 70 ming so'mni garantiya. Kobaltlarni ichga olib turibdi. Kobaltimizda shartnomamiz bor edi, minglab variantini oqshom tugatdik, yana bugun 10-da 9-da kuni hammasini berib bo'ldik. Oho. Kobalt minglab variantini. Yana ochilsa, biz o'zimiz Instagram sahifamizda e'lon etamiz, ya'ni Xorazm ATX Instagram sahifamiz bor. Bundan tashqari AIS Xorazm avtotexnik xizmat ikki ikki profilimizdan Xudo xohlasa yangilik bilan qo'yib turamiz. Asa, qaytamiz biza, sog' bo'lasiz. Ishlangiz omad, sog' bo'ling sizlar, rahmat. Sizlar ham charchamanglar. Ava. Odamlarni so'yintiradigan shu yangiliklarni chiqarib yuboringlar. Yurtdoshlarimiz ham ishlarini omad, sog' omon bo'lsinlar. Shu dehqonchiliklarga unum baraka. Iloyim. Yana bug'doy sezon bo'lib turibdi, hozir bug'doy olib turibdilar. Shu xirmonlar to'lib tashlaversin bug'doydan. Iloyim. Chunki hammamiz rizq ro'zimiz, yeyajak nonimiz shu bug'doy. Ava. Asosiy birinchi o'rinda turadigan mahsulotimiz. Izdan shollar boshlanadi. Dehqonlarimizga kuch quvvat, Xudo xohlasa shu issiqlardan sholni allatib, shollarni zo'r etib o'tkazib, ishlardan unum baraka. Qolaversa, chet elda yurgan yurtdoshlarimiz ham, ya'ni musofirda yurgan yurtdoshlarimiz ham ishlardan omad, sog' salomat oilasini bag'rina kishalarni pullari to'ldirib qaytib kelsinlar. Iloyim aytganingizga. Shu topgan pullari yashasin, bola uylantirsin, mashinasin, faqat va faqat topgan tuqqan yaxshi kunlar buyursin. Bundan tashqari yurtimizda ishlab turgan yana, ya'ni ishchi xodimlar, ular ham ishlarini omad, sog' omon bo'lsinlar. Ishlarini omad. Rahmat sizga esa, yaxshi niyatlaringiz o'zingiz ham o'zingizda ham hamisha hamrohingiz bo'laversin. Rahmat. Qadrli yurtdoshlar, biza videolarni yakunlaymiz. Keyingi videolargacha sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.